Oilaviy maza, har xil turfalari, Allohning izni bilan. Alhamdulillah, bolajonlar ayniqsa maza qilyapti. Gap yo'q, special. Wow, qarang. Hamma sharoitlar bor mana. Special. Special. Qadrdonlar uchun maxsus special live video, iyun 2025-yil. Ahli oila, bola chaqa bilan yoz o'tmoqda soz. Tavsiya qilaman. Bismillah. Alhamdulillah, doimo hammasi uchun har doim. Bu emotsiyalarni hech narsaga alish bo'lmaydi. Bolajonlarning xursandchiligini Allohning izni bilan. Alhamdulillah, maza qilyapti jonilari. Maza qilishyapti. Adasini qizi suvni yaxshi ko'radi, suvni, beg'uborlik, tozalikni, joni. Maza qilyapti Robiya, водолаз bo'lib. Jannatim qizim mani. Jannatlarim maza qilishyapti. Jonilarim. Jannatlarim maza qilishyapti yayrab. Доктор Bekzod, special. 5 plus. Thank you very much. Maxsus. Mazami qizim? Ha, maza. Specialmi? Jonim, ana quvonch, ana baxt. Bu hissiyotlar hech narsaga emotsiyalarni alish bo'lmaydi. Maza. Uch. Uy jonim, maza qilib yayrayapti jonim mani. Voy, maza qilyapti Mo'minam mani. Shu bu emotsiya, bu xursandchiliklarni hech narsaga almashtirib bo'lmaydi, Mo'mina. Jannatlar. Special maxsus. Ana, special maxsus ekan. Biqir biqirda ana o'tiribdi jonim qizim. Jonim mani, quvonch, alhamdulillah. Voy jonim mani, yayrayapsan. Biz tiriksiz bo'ylab o'zimiz aylantirib basseynga. Special cocktails. Butun basseyn bo'ylab yolg'iz o'zimiz, holi alohida oilaviy. Sohilda o'zimiz, узкий, holi alohida yolg'iz oilaviy. Allohning izni bilan. Alhamdulillah. Iyun 2025-yil. VIP. Mazami Mo'minam? Special maxsus. Jonim mani. Qanaqa Robiya, mazami? Jonim. Yangi qaynab chiqib kelyapti borku. Valula xilma-xilligi. Ahli oila, bola chaqa davrasida gap yo'q. Узкий alohida o'zimiz yana deyarli. Sohilimizga gap yo'q lekin. Haqiqatda special. Balularga liq to'la. Ayniqsa juda ham тихий, alohida tinch oilaviy maza. Bola chaqa bilan ahli ayol holi alohida tinch. Suv osti dunyosi go'zal va boy ekan. Poliplarga, baliqlarga. Maza bo'ldi ona. Zo'r bo'ldi. Alhamdulillah, doimo alhamdulillah. Oldingi otelimizdan ham zo'r ekan bu yoniki. Вообще zo'r ekan. Bu ana Albatros Palace'imiz oldin dam olgan. Bu Rixos'damiz. Oldingi Rixos Luxury Suites. Gap yo'q. Maxsus special suv osti dunyosi. Kattalardan tortib kichiklargacha hamma rang-barang hammasi bor. Oilaviy tinch sohilimiz ham. Вообще, mana Tashqarini o'zi shunchalik katta ko'rinyapti, suvning tagida juda gigant bu. Giganta rangli balon. Gap yo'q. Special. Rosa chiroyli rang ekan. Gap yo'q lekin. Holi alohida, albatta. Mashalloh, alohida o'zimiz yolg'iz deyarli, oilaviy, узкий, bola chaqa maza bo'lyapti. Special. Alhamdulillah. Katta maza bo'lyapti. Bolajonlar ayniqsa odamdan qochmaydi ham, shundoq yonida. Mashalloh. Iforiga esa yaxshi gap yo'q. Mana qizim? Baluga. Bo'ldi mana dengizga tushyapmiz a. Dengiz. Qani dayvingga tayyormisizlar? Jonim mani. Kechagi balularing. Ketdi dayvingga, let's go. Special maxsus. Special maxsus. Jonim mani. Joylashinglar ashitga. Dayvingimiz davom etadi. Opalaring kutib qolishdi, yura qolinglar. Yusufxon fan bilan mashhur akademik. O'qishni qoldirmayman deb qoldi u. Yevropaga ketaman deb. Ana balularing, ana. Jannatim, ona qizim. Maza bo'lyapti-yu, chimda yurish. Mo'mina dengizdan chiqyaptilar, jonim qizim. Yalang'oyoq yuribmizmi chimlada, golfada. Maza bo'lyapti-yu. Hello, brother. Mana bu yoqda special steaklar, special yopyapti. Duccio Italian Cuisine. Italian restoran yonida. Ayniqsa bolajonlar uchun a'lo special. Menim, mana bundan ichib ol qizim, ma. Special maxsus. Voy jonim. Sohildan chiqib ham to'ymabsan a, basseynda davom ettiryapti ona qizim man. Oldingi Rixos. Maza qilyapti ayniqsa bolajonlar. Mana bunisidan ich ona qizim, ma. Butun basseyn bo'ylab yolg'iz o'zimiz oilaviy. Nima? Xoli alohida. Nima deysan, ona qizim? U zo'r sanga. Kokteyl. Bismillah. Bismillah. O jonim. Ana kel, o'tirib ichadi. Specialmi, bolalar? Special. Special cocktail. Special. Qabr tushdi, ona qizim. Jannatim. Chuqurda xitob bu. Mana o'zini ko'madi. Adasi tuqqan buni. Детский basseyn bo'lmasa naryoqda, o naryoq. Ha. Kattalarni basseyniga tushaman deb yig'layotgandi. Взрослый larniki tushib yubordi mana. O'zi o детский naryoqda. Voy, maza. Kengchilik, yaxshiliklar qilishda bardavom bo'laylik ahvolli bola chaqa, ota ona, jigarlarga. Kam bo'lmaymiz ikki dunyo. Allohim izniyla, albatta, inshaalloh. Uy ana. Uy jonim. Go jonim mani, jannatim qizim mani. Ketdi endi ужин ga tayyorgarlik, namozlarni o'qib, a, quyosh charaqlab turibdi, maza. Jannatim mani. Basseyndan chiqarib oldik. Haqiqatda. Quyosh charaqlab turibdi. Uzbekistan, yes. Assalomu alaykum, assalom. O'zbekiston obro'li, hamma joyda tanib borishyapti. Reputatsiyasi oshyapti dunyoda O'zbekistonni. Boshqacha iliqlik bilan kutib olishyapti o'zbeklarni. Yuksalaveraylik O'zbekiston, birlashaylik, birdam bo'laylik, yakdil bo'laylik. Faqat va faqat olg'a, ikki dunyo saodatiga erishaylik. Ikki dunyoda ham hamma yaxshiliklarni ko'raylik. O'zbegim, ahli muslim hammamiz. Allohim izni ila doimo. Ana qara, yalangoyoq yurgisi kelyapti ona qizim. Mazza qilishyapti bolajonlar. Alhamdulillah, doimo. Hammasi shu har doim. Tavsiya etaman, ahli oila, bola chaqa, ota ona, jigarlarga kengchilik, yaxshilik qilishdi. Ana, jonim mani. Bismillah. Ana. Bardavom bo'laylik, yaqinlar, qadrdonlar, tavsiya etaman. Kam bo'lmaymiz, ikki dunyo kam bo'lmaymiz. Special. Maxsus. Uzbekistan. Uzbekistan, nice. Good Uzbekistan. Welcome. Dr. Bekzod. Luxury Suites, Golf Villas, Rixos. Bir nechta restoranlardan ужин vaqtidagi bir donasini o'zidan qisqacha tanishtirib chiqaman. Balu, tovuq, qo'y, ketma-ket pishiraveradi. Ketini uzmaydi. Ketma-ket qo'yib yotishibdi. Мороженое lar bolalarga kunu tun xizmatda. Mango, shokolad, unutmay deysizlarmi? Тушёнка si вообще zo'r ekan. Ha, special. Desertlariga ham gap yo'q. Assortiment yomon emas. Qisqacha fikr mulohazalarni so'rashdi отзыв larni. Bu hozir уже tugab, уже oxirlab бардак bo'lib ketgan payti. Boshida аккуратно yasatilib turiladi. Bu yoqlarda итальянский corner, bakery, qaynoq qaynoq tandirlardan non uziladi. Bu yoqda barbekyular ko'chalarda yana pishirilib anaqa кухня lari bor. Ketma-ket barbekyular, shashliklar, kaboblar. Bir nechta restoranlardan bir donasi bir vaqt ужин ni qisqachagina обзор i. 24 soat all inclusive ketma-ket. Ha, special, maxsus. Pishiruvlariga ham gap yo'q. Haqiqiy Rixos. Итальянский corner, bakeryda haqiqiy asl undan tayyorlanadi. Shaurma. Haqiqiy 5 star. Bittani butunlari ham bor, kesilganlari ham bor. Ko'chamizda haqiqiy barbecue corner. 5-6 xil barbekyularni ketma-ket pishirishadi. Baliq, tovuq, go'sht, steak ketma-ket buzilishadi nonlarni mana bu yoqda. Отзыв lar so'raganlarga отзыв uchun bu. Rost ekansan, haqiqiy итальянский Alfredo. Special, alhamdulillah. Тихий, узкий, tinch, holi alohida. Mo'min ham adajonisiga o'zi xizmat qilyapti, o'zini мороженое dan. Bu yoqda burgering tayyor bo'lyapti, ona qizim. Robiya, mazami? Soyishda. Jannatlarim edi. Olinglar, qaynoq qaynoq jannatlarim, olinglar. Jannatlarim edi. Alhamdulillah. Kimsan 3 yosh deydi, Mo'mina. Tinmayapti. Adasiga o'xshab, adasini qizida suvni yaxshi ko'radi. Uy jonim qizim, jannatim qizim. Voy! Alhamdulillah. Jonim menim. 2 yoshga to'lmasdan suzyapti jon. Adasidagi mana qo'rqmas, bittada o'zlashtirib oladi. Jannatim qizim meni. Voy mehribonim. Ko'p turish o'ynar ekansan suvni tagida. Hech qolishmaydi, qara sanda. Ha. Mana rosa ko'p turdi mana Mo'mina. Let's go jacuzziga. Robiya xonim. Закуска ga olg'an. Special. Alhamdulillah. Mo'mina ketdi. Robiya mazami? Ona qizim mani. Special. Maxsus. Onajonlarga ayniqsa maza bo'lyapti. Robiya qalay bo'lyapti onashim? Jannatlarim. Maza. Mo'minam ayniqsa sizlarga maza bo'lyapti. Qanaqa? Special. Specialmi? Ana Robiya yayrayapti Robiya. Robiyam mani. Alhamdulillah doimo hammasi. Robiya! Jannatlarim mani. Maza qilishyapti. Onash! Maza, alhamdulillah doim hammasi. Qani, qani jon. Qani qanaqa cho'kasan qani? Voy, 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 voy. Qatga qizim. Kattalarni basseynida nima qilyapsan ona qizim? Kattalarni basseynida nima qilyapsan jannatim? Ana oyim o'tiribdi. Ha, ko'rdingmi oyingni? Jonim mani. Kel. Bolajonlar maza qilib yayrayapti, juda maza qilishyapti. Allohning izni bilan alhamdulillah doimo hammasi uchun har doim. Gulli iforiga gap yo'q lekin. Albatta quyosh botishini kuzatgan holda. Special view. Jannatlarim ila. Jannatlarim. Maza jonim, maza bo'lyapti. Special maxsus. Special maxsus. Jonim mani jannatim. Jannatlarim yayrayapmiz alhamdulillah Allohim izni bilan. Bunaqa emotsiyani o'rnini hech narsa bosa olmaydi. Alhamdulillah Allohim doimo qodir qilsin, bardavom qilsin. Kengchilik yaxshiliklar qilishda davom etaylik. Oila, bola chaqa, ahli ayol, ota-ona, ahli ayol, bola chaqa farzandlarga kengchilik qilaylik. Alhamdulillah doimo hammasi uchun har doim. Special. Havo вообще ajoyib, mashalloh. Juda yoqimli bo'lyapti. Alhamdulillah doim hammasi uchun har doim. Ayniqsa ahli ayol, bola chaqa oila davrasida. Allohning izni bilan. Doimo alhamdulillah hammasi uchun har doim. Deyaga shukr Allohimga. Alhamdulillah. Special. Bismillah. Samolyotimiz keldi. Anaqa yaqin ekanda. Индивидуальный транспорт. Ha, shundoq bir qadam. Red Sea yozib qo'ygan. Eng katta здание tushadi. Индивидуальный транспорт. Special. Hamma yoq yetdi. Yetdi, yetdi, yetdi. Special. Lounge'damiz. Ochilibdi yangi. Special. Brother, manager. Maza qilib o'tiribmiz. Maxsus. Kelaverasizlar. Mana birinchi bo'lib yangi joydan chiqqanmiz. Birinchilardan bo'lib. Birinchi passajirlar. Tarixga muhrlandik. Birinchi bo'lib, birinchi passajirlar bo'lib chiqib kelyapmiz. Birinchilardan. Yangi chiqish. Birinchi. Ha, birinchi bo'ldimi? First passenger. Gap yo'q lekin. Special. Keldi mashinamiz.